Manim loyim qo'rgan kulolim Alloh, yo'qdan bunyod qilgan qirolim Alloh. Men haqning ijodi, shu sababi bor. Allohning ishiga aralashmanglar. Haq egasi atrof tevarakning ham, ko'kda kamalagu kapalakning ham, dunyoda o'rni bor suvarakning ham. Allohning ishiga aralashmanglar. Yo Abu Jahdek jahlimisiz? Mashoyixlar kabi aqllimisiz? Nima siz Allohdan aqllimisiz? Allohning ishiga aralashmanglar. Allohning ishiga aralashmanglar. Allohning ishiga aralashmanglar. Haq egasi yolg'iz Allohdir. Allohning ishiga aralashmanglar. Ibrohim ku Kabani qurgan, Hazrat Ali emassiz kufrni qirgan. Bo'lsa ham esingiz 3 yoshda kirgan. Allohning ishiga aralashmanglar. Nima sizga ko'kdan keldimi vahiy? Deysiz u jannati, budir do'zaxiy. Ey siz dilozorlar bir bo'lib saxiy. Allohning ishiga aralashmanglar. Muslimlar behuda yaralishmagan, insonni rang bilan saralashmagan, hatto payg'ambar ham aralashmagan. Allohning ishiga aralashmanglar. Allohning ishiga aralashmanglar. Allohning ishiga aralashmanglar. Haq egasi yolg'iz Allohdir. Allohning ishiga aralashmanglar.